Assalomu alaykum hurmatli futbol xulosmandlari, sizlar bilan futbolning eng so'nggi yangiliklari, transferlar va qiziqarli ma'lumotlar ila futbol olami kanali. Do'stlarim, hozirda karantin bo'lishiga qaramasdan uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlashni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatda o'ting va ro'yxatda o'tayotganingizda FUT65 promokodini ishlatgan holda 100 dollargacha bo'lgan bonuslarga ega bo'ling. Agar ro'yxatda o'tishga tushunmasangiz, bizga Telegramdan yozing. Biz sizga barchasini tushuntirib beramiz. Futbol olami barchangizga omad tilaydi. Xavi koronavirusdan to'liq tuzaldi. Bir necha kun oldin Al-Sadd ustozi COVID-19 infeksiyasini yuqtirib olgan haqida xabarlar tarqagandi. Biroz oldin esa ispaniyalik mutaxassis virusdan forig bo'lgan haqida Instagramdagi sahifasi orqali ma'lum qildi. U dohaliklarning bugungi mashg'ulotlarida ham ko'rinish bergan. Oltin butsa 2020 Immobile Lewandowski'ni quvib o'tib, bu borada yetakchiga aylandi. Yaqindagina Italiya chempionati 37-turdan o'rin olgan Lazio Brescia bahsi bo'lib o'tdi. Uchrashuvning 82-daqiqasida mezbonlar hujumchisi Ciro Immobile raqib darvozasini ishg'ol etib, A Seriya joriy mavsumdagi gollar sonini 35 taga yetkazib oldi. Immobile oltin butsa uchun kurashda Bavariya a'zosi Robert Lewandowski'dan o'zib ketdi va yangi yakka peshqadamga aylandi. Bu borada Cristiano hisobida 31 ta to'p mavjud. Ma'lumot uchun Cagliari Juventus bahsida 2-0 hisobda Juventus mag'lub bo'ldi. Mourinho Bruno Fernandesning ustidan kuldi. Tottenham bosh murabbiyi Jose Mourinho Manchester United yarim himoyachisi Bruno Fernandesning ustidan kuldi. Bruno Manchester United'ga o'tdi va jamoaga tezda moslashib ketdi. Boz ustiga yaxshi o'ynayapti. U nafaqat jamoaning o'yinini kuchaytirdi, balki ajoyib penalti chekanligini ham isbotladi. Bruno jahonda penaltini eng yaxshi ijro etuvchi futbolchi, axir u naq 20 ta penalti tepdi, deydi Mourinho. Bruno joriy mavsumda Musafda 17 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urdi. Portugaliyalik futbolchi to'plarining 4 tasini penaltidan kiritdi. Do'stlarim, menda doimgidek kichkinagina savol bor. Hozirda eng qimmat brendga ega klub deb qaysi klubni bilasiz? Javoblaringizni kommentariyada kutib qolaman. Ushbu savolning javobini ham video so'ngida bilib olishingiz mumkin. Manchester City 19 yoshli himoyachi bilan shartnoma imzoladi. Manchester City Belgiyaning Mechelen klubi o'ng qanot himoyachisi Issa Kabore bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. 19 yoshli futbolchi shaharliklar bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Bu bilan birgalikda u keyingi mavsumda Mechelen klubida ijara asosida o'tkazadi. Kabore Burkina Faso davlatida tug'ilgan. Joriy mavsumda u Belgiya chempionati doirasida 5 ta o'yinda maydonga tushdi. Muhammad Saloh soch turmagini o'zgartirdi. Liverpool forvardi sochini stilini o'zgartirishga qaror qildi. Bu haqda futbolchining o'zi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida rasmini qo'yib ko'rsatgan. Inter Sanchez bilan kelishuvga erishdi. Milanning Inter klubida ijara asosida harakat qilayotgan Alexis Sanchez bilan kelishuvga erishdi. Chililik futbolchi maoshini kamaytirilishiga rozi bo'lgan va Italiya klubi bilan 3 yillik shartnoma imzolaydi. Inter 32 yoshli futbolchi uchun Manchester United klubiga 15-20 million euro atrofida bermoqchi. Ma'lumot uchun Sanchez yakunlanayotgan mavsumda 28 ta o'yin o'tkazib, o'z hisobiga 4 ta gol va 10 ta samarali uzatmani yozdirib qo'ydi. Zlatan navbatdagi ajoyib natijaga erishdi. Sampdoriya Milan bahsining 4-chi daqiqasidayoq mehmonlar forvardi Zlatan Ibrahimovic raqib darvozasini ishg'ol etdi. Shu tariqa Zlatan A Seriya doirasida Milan hamda Inter tarkibida 50 tadan gol urgan ilk futbolchiga aylandi. Zlatan Nerazzurrilar safida 57 ta to'p kiritgan bo'lsa, Rossonerlar tarkibida bugun yubiley golni urishga erishdi. 38 yoshli shved chempionat joriy mavsumida 16 ta o'yinda qatnashgan holda 8 ta gol hamda 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Dunyoda eng qimmat futbol brendiga ega klublar reytingi yangilandi. Angliyaning Brand Finance Consulting kompaniyasi eng qimmat futbol brendiga ega klublarning ro'yxatini tuzib chiqdi. Reytingda yetakchi sifatida o'tgan yilgi kabi Real ko'rsatilgan. Qirollik klubining narxi 1 milliard 846 milliondan 1 milliard 572 million evroga tushdi. Keyingi o'ringa esa Manchester Unitedni quvib o'tgan holda Barcelona joylashib oldi. Do'stlarim, doimgidek videoni oxirigacha sabr bilan tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Menda esa doimgidek savol bor. Do'stlarim, ushbu mavsumdagi eng yaxshi murabbiy sovrinini siz kimga bergan bo'lardingiz? Javobingizni kommentariyada kutib qolaman. Ertagacha.